Dersden kaçın, ne yaptı? Kaç olmayman de. İki haftadan ki yenge çorak başına diyor bari bir. Ustazımızın hatırası zor. Bugün bizde atik üçte ders var idi. Kino kuramız digendi, Spiderman. Bizde atik bir saat kaldı, küçük durak az. Zerik git hemen, hı? He, taptım. Sen derske kire ver. Men uzun bakın tapıp, sen dersden çıkıp git hemen. Kanday kılıp? Uyakını menge koy ver. Ahir men Spiderman mı? Bola canlar. Mana 3-chi chorak ham yakuniga yetdi. Bu oxirgi darsimiz. Reja bo'yicha hamma mavzular o'tildi. Chorak baholarni ham qo'yib bo'ldik. Shuning uchun sizlarga. Assalomu alaykum ustoz, uzr bezovta qildim. Men Valiy Favrorni qo'shnisiman. Hozir buvim qo'ng'iroq qiluvdilar. Abrorning oyisi zarur ish bilan qayoqqadir ketayotgan ekan. Abror sinisiga qarash kerak ekan. Umuman kutolmas ekanlar oyisi. Shunga ruxsat bermasangiz bo'lmaydi. Attang. Men esa bugun oxirgi darsimiz bo'lgani uchun to'rt ot kelganman. I? Shirinlik qolarkandi Valiyev. Ustoz, oyim kutib turadilar. Qanaqasiga? A hozirgina do'sting Oysa kutolmas ekanlar dedi-ku. Kim biladi? Balki kutib turarlar, a? Men ham yesam maylimi, ustoz? Yo, bolajonlar. Bunaqasi ketmaydi. Birovni kuttirish juda yomon odat. Hozir hamma daftar kitoblarini yig'ishtirib, bayram dasturxoniga marhamat qiladi. Valiyev, senga esa ruxsat. Yaxshi boringlar. O'ziyam men yashkoladigan shokoladli tort ekan. Ey, topgan rejingiz seni. Super qahramon Doudermen. Ona echkining uydan chiqib ketganini bo'ri uzoqdan kuzatib turgan ekan. Keyin eshikni oldiga borib, bo'ri ovozini o'zgartiribdi. Bolajonlarim, men sizlarning oyingizman. Eshikni ochinglar, debdi. Uloqchalar unga ishonib, eshikni ochgan ekan, bo'ri uyga bostirib kirib, hammasini bitta qo'ymasdan yib qo'yibdi. Qissadan hissa shukim. Uyda kattalar bo'lmaganda, eshikni hech kimga ochmagin. Tushundingmi, qizim? Tushundim, oyijon. O'zim aqlliginam. Oppoq tiniq, oppoq qor o'ynab tushar osmondan. Qor qo'ynida o'ynoqlab yurar yoshlar shodxandon. Oppoq tiniq, oppoq qor o'ynab tushar. Qayerda deyasun ka? Ha, bu yerda bo'lsa kerak. Oppoq tiniq, oppoq qor o'ynab tushar osmondan. Qor qo'ynida o'ynoqlab yurar yoshlar shodxandon. Oppoq tiniq, oppoq qor o'ynab tushar osmondan. Qor qo'ynida. Meshga ketdim. Eshikni hech kimga ochma. Tushundingmi? Aks holda xuddi ertakdagidek bo'ri kelib, meni yeb qo'yadi. Barakalla. Eshik qulflab ol. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Voy. Soyabon olish kerak ekan. Qizim, eshikni och. Kim u? Men oyingman. Bo'l tez. Oyim ishga ketganlar. Ocha qol. Yomg'ir yog'yapti. Soyabonni olib olay. Aldayapsiz. Uf. Nega aldayman? Tezroq och, ishga kech qolyapman. Yo'q, siz bo'risiz. Meni yeb qo'ymoqchisiz. Qanaqa bo'ri? Ertakdagidek tishlari o'tkir, bahaybat bo'ri. Voy qizim ey, ovozimdan tanimayapsanmi? Oyim aytganlar, bo'ri ovozini o'zgartira oladi. Siz ham shunaqa qilyapsiz. Och dedim senga, och! Agar tezda ketmasangiz, militsiya chaqiraman. Thank you.
ketdik. 11 yaxshi deparkan. Opa, opa, opa. Futbolni bilmadimmi? Agar baklashki tepish bo'yicha chempionat bo'lganda Messini to'g'ri qoldirgan bo'lardim. Opa. Opa. Nima qildik endi? Hop, uyga ketamizmi? Aha. Uyda nima bor? Qani ketdik qurilishga? Nimadan qo'rqasanlar? Yurlaring. Ketdik. Mayli, yur. Zo'r narsa ko'rsataman. Qayoqqa ketyapmiz o'zi? Nimani ko'rsatmoqchi eding? Shu yerdan turib, ana oynani qaysi biring foyda olasan? Nima kerak bor? Ushla. Mishqila. Hozir ko'rasanlar. Voy, qo'shdik. Voy, qo'rqoqlar, to'xtalaring. Qayoq ketyapsanlar? Ish qilib hech kim ko'rmadimi? Bilmasam ushlab olishmasa bo'ldi. Qiyo yuringlar. Yuringlar shunaqa, chumchu bir qisa yuringlar shir qilib. Yurlaring, o'zim senlarni chiniqtiraman. Chida, chida. Hayotda eng muhimi qo'rquvni ko'ziga tik qarash. Qo'rquvdan hech qachon qo'rqmalaring. Ana o'shanda g'olib bo'lasanlar. Bu mashoyixlarning gapi. Hey, almashlaring. Chiqolasanmi? Voy, bu juda ham baland-ku. Men esa chiqolaman. Qo'y, yiqilib tushasan. Qo'rqoq. Menda o'z oralaringda bitta xurroz. Ish qilib yiqilib tushmasa bo'ldi. Ha, bahayr bo'lsin-da. Hozir shoshmaydilar. Hozir barasanlar. Berdiz, zo'r ekansan. Endi tush. Bo'ldi endi, tusha qol, kech qolib ketdik. Uyga borish kerak. Yo'q, men shu yerda qolaman. Atrof juda ham chiroyli ekan. Qaranglar, manzaraning chiroyliligini. Mayli bo'lmasa, biz uyimizga ketdik. Yur. Hey bolalar. Dadamga aytvoringlar, ular ham shunaqa manzarani tomosha qilish yaxshi ko'rardilar. Xo'p, aytoramiz. Ungacha zerikmay o'tir. Ora-chorada qichqirib ham tur, xo'roz. Gapira olasanmi? Bir nima desangchi? Uyga vazifa. Xo'sh, 950-chi tenglami? 15 qo'shilgan x teng 35. Demak, bo'lmasa.
tenglemenin cevabını ben bilemem. 35 ayrı 15 tengigirme. Cevabı x tengigirme. X tengigirme. Tengleme geçildi. Geçildi. X tengigirme. Ana buldu. Kengisi. Bog'da 16 top ko'chat bor. 3 top ko'chat shamolda sindi. Bog'bon yana 6 top ko'chat ekdi. Savol, bog'da nechta top ko'chat qoldi? Voy, bu juda oddiy-ku. 16 dan 3 ni ayiramiz. Keyin unga 6 ni qo'shamiz. Javob 19. Demak, bog'da 19 top ko'chat qolgan. 19 top ko'chat. Voy, rahmat senga. Isming nima? Kesha. Meniki Kamron. Kel do'st bo'lamiz. Do'st bo'lamiz. Do'st bo'lamiz. Aytsam baribir ishonmadinglar. Endi gapni bir ko'raylik-chi. Hozir. Tanishinglar, bu Kesha. Kesha, bular mening do'stlarim. Dilmurod va Azam. Endi biz hammamiz do'stmiz. Biz do'stmiz. Biz do'stmiz. Ajoyib, ajoyib do'stmiz. Ketdik, dars qilamiz. Matematikam tugadi. Endi ona tilga o'tamiz. Voy boshim. Ye? Kamron? Ha? To'tiqushing gapirmayapti. E? Nimaga? Qani ko'raylik-chi? Qani? Qo'rqsanmi? Oy jonim. To'p qo'shqop chekilli. U bizni eshityaptimi? Menimcha ona tili unga og'irlik qildi. O'z ona tilini nega tikishtirding? Ertaga topshirishimiz kerak. Yo'q, inningga ona tili, ertaga adabiyot. Voy. Ey do'stim, ish qilib inningacha tuzalib ketganda insho bor edi. Qanaqa qilib yozamiz? Nima? Insho. Insho haqida aytmaslik kerak edi. O'lib qolmasdan oldin tez sotib olish kerak. Faqat iltimos, a'lochi o'quvchiga sotinglar.
Oğlum, bugün vaqtlar qaytdi bu keyini bog'chadan olgin. Men ishdan qaytishni bu uynikiga o'tib kelaman, xo'pmi? Bor yo'q topshiriz shumi? Bo'ldi, bajaramiz. Sen tayyor bo'lib turgan. Ya'ni sizdan chiqib qolmasin aka. Xotiringiz pastku. Bo'ldi, ko'p gapirma. Boraman dedim, boraman. Ojo, men ketdim. Xo'p, mayli, yaxshi borib kelgin. Menamchi, ukam. Hoppa. Xo'sh, nima qilamiz endi? Aylanamiz. Ketdik, ketdik, yuringlar. Bo'pti, yaxshi aytolinglar. Mayli ukam, gaplashamiz. O'g'lammi, ukammish. Voy, ukam. Osh shirin bo'ptimi? Osh bo'lsin o'g'lim, osh. Hayratli. Ye. Ke o'g'lim, ke. Osh sovmasdan yemalaqa senam. Mayli, rahmat amaki. Uzr, sizni ham bezovta qilib qo'ydik. Ha, hech qisi yo'q, hech qisi yo'q. Bizda ko'p bo'lib turadi bunaqasi. Menga qara, gapimni yaxshilab eshit. Hozir uyga borganda oyim so'raydilar. Yaxshi keldinglarmi? Shunda sen, ha, akam meni aylantirib kelyaptilar, deysan. Ovqat yeysanmi? Deb so'raganlarda, yo'q. Menga akam rossa shirinliklar olib berdilar, deb javob qaytarasan. Tushundingmi gapimni? Ha. Yur, ketdik. Ha, aka uka aylanib kepsizlar-da. Yaxshi qipsan bolam, ukeyni xursand qilib. Bolalar, ovqat tuzib qo'ydim. Yo'q, oyi, biz unchalik ochmasmiz. Yo'l-yo'lakay ovqat yeb oldik. To'g'rimi, Abdulla? Ha. Men qoru amakim bilan bog'chada mazza qilib osh yeganmiz, qonim to'q. Ha? Voy! Seni tug'ilgan kuning bilan tabriklayman. Doim yaxshi o'qib, yaxshi inson bo'lgin. Hech qachon ikki baho olmagin. Rahmat. Qani, marhamat do'stlar, olinglar. Shirin chiqdi. Ha. Ha, dadam it olib berdilar, laqab olapar. Men ham itim bo'lishni xohlardim, lekin oyim ruxsat bermaydilar-da. Nima qilyapsan? Olaparga? Nima, iting olma ham yedimi? Ha, u juda antiqa it, olmani jon dilidan yaxshi ko'radi. Qani edi men ham shunaqa itim bo'lsa? Thank you.
itin yo'q yaxshini ham biladimi? Ha, aytdim-ku, juda alomat itdi. Qoyilman. Do'stlarim, endi esa navbat shirinlikka. Bo'ldi, boraver. Birinchi so'zimga, ikkinchi olaparga bilmaysizlar. Meni itim juda antiqa, shirinlik desa o'zini tomdan tashlaydi. Tashqatlanmasligi yaxshi ekan. Rosa xavasimizni keltirdi. Ha, men ham dadamga shunaqasidan olib bering deyman. Yuringlar, borib itini ko'rib kelamiz. Ha, to'g'ri. Qani, ketdik. Ketdi, ola para ko'ramiz. Nazira xola, assalomu alaykum. Va alaykum assalom, kelinglar bolalar. Dilshod uydami? Ha, uyda. Ana o'tiribdi, ola para bilan. Ma ola par, ol to'rtdan. Yemaysanmi? Ha, mayli, unda o'zim yeb qo'yaman. Konfetlarga tegish mumkin emas. Nimaga mumkin emas? Oyim aytganlar, mehmonlarni oldida turgan konfetlarni aslo yeyish mumkin emas. Ha, shunaqami? To'g'ri. Lekin bizga mumkin, chunki biz mehmonlarimiz. Qoida hammaga barobar. Mayli. Menga ham bitta dona konfet beringlar. Hop, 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 hop. Bo'pti. Yopiqlik qozon yopiqligicha qolsin. Qolsin. Qornlar ham rost ochgandir. Ovqat pishdimi? Voy. Ovqat bo'lganida sizlar ham, men ham hozir och o'tirmasdik-ku. Chunki vaqti bo'ldi-yu. O'z uyda ovqat qilasizlarmi? Ha. Ho, ana bu olmani uzatib uchga bo'ling. Ey, menga qarang. O'z soat nechada tushlik qilasizlar? Har xil. Agar uyda o'zimiz bo'lsak, 1 yoki 2da. Agar mehmon kelib qolsa, kechini kutamiz. Misol uchun, qancha kutishlari mumkin? Har doim har xil. Masalan, o'tgan oy qishloqdan qarindoshlarimiz kelgandi. Xo'sh. Bir hafta ulardan berkinib, ovqat yeb yurdik. A? Kim bilsin, balki hozir ham dadam va oyim sizlardan berkinib tushlik qilayotgandir. Amaki, o'z qachon ketasizlar? Haligi bizmi? Ha, zerikib qolmadinglarmi? Osh tayyor bo'ldi. 2 daqiqada suzamiz. Artist qizim, repetitsiyalar qalay? Repetitsiya? Ha, qizim maktabda sahna ko'rinishida qatnashyapti. Nomi nima edi? Ziqnalarmi?
Ziqnalar? Oshxonaga bora qol qizim. Oying choy damlab beradi. Men hozir. Sizlar bemalol olib o'tiringlar. Uzr. Yana bitta konfet olib bering. Hop. Konfetni oshdan keyin yeymiz. Hop. Repetitsiyanchi, boshqa xonada qila qoling. Xo'pmi? Bari. Songi maratoba soryapman. Xaritani qayerga yashirgansan? Ha? Men qabila do'stlarimga so'z berganman. O'lsam o'laman. Ammo senlarga sirni ochmayman. Unday bo'lsa, alvido! Nima bo'lganda ham, Hinduning irodasiga tan berish kerak. Bir sözle git eken. Aytken gapın üstten çıktı. Hayır. Kızıp git yapman. Açıkını kokça içmeyimiz mi? Makedoniyaliklar shohi Filip 2-ning vafotidan so'ng taxtga uning o'g'li Iskandar o'tirgan. Uning birinchi galdagi vazifasi makedoniyaliklarning azaliy dushmani bo'lgan Ahamoniyalar imperiyasini yo'q qilish edi. Shu tariqa Ahamoniyalar podshosi Doro 3 Gavgamela yaqinida miloddan oldingi 331-yili makedoniyalik Iskandar armiyasiga mag'lub bo'lgan. Yaxshi. 5 o'tir. Xo'sh Yunusov, balki sen davom ettirarsan. Xo'p, Makedoniyaliklar armiyasi keyin qayerga yurish qilgan ekan? Ha, Yunusov, yana uy vazifasini o'qimadingmi? O'qidim, ustoz. Eslab qola olmadingmi? Eslab qoldim hammasini. Bunda nega jim turibsan? Gapira olmayman. Nega? Tinchlikmi? Haqqim yo'q, so'z berganman. Kimga? Nima deb? O'zimga o'zim bugun uy vazifasini gapirmayman deb. Tavba, nega? Irodamni sinab ko'rmoqchiman ustoz. Aytgan gapimni qila olamanmi yoki yo'qmi? Bosh qotirmay, tayyormasman deb qo'ya qol. Tayyorman ustoz, lekin nima qilay? So'z berganman. Axir inson irodali bo'lsa, va'dasining ustidan chiqsa, buning nimasi yomon? Lavz, halollik, nahotki bu tushunchalar biz uchun unut bo'lgan bo'lsa. Ustoz, ayniqsa o'g'il bolalar bir so'zli bo'lish kerak, jasoratli bo'lish kerak deb. To'g'ri aytasan, Yunusov. Kundaligini olib kel. Mana ustoz. Voy ustoz, nima qildingiz? Men ham o'zimga o'zim so'z berganman. Uy vazifasini bajarmay kelganlarga ikki qo'yaman deb. Meni kechir, Yunus. Hali zar har xasha. Shog'liging ko'p mashmasha.
Xo'sh, hamma diqqat bilan eshitsin. Demak, gap bunday. Ertaga maktabimizda shaxmat bo'yicha chempionat. Sinfimiz nomidan kim qatnashadi? Doston shaxmat o'ynashni biladi. Ha, to'g'ri, Doston. Doston, bor umidimiz sendan. Xullas, bolalar, shaxmat o'ynash uchun inson organizmida ko'p-ko'p fosfor bo'lish kerak. Kitobdan o'qiganman. Ko'p fosfor bo'lishi uchun esa ko'p-ko'p baliq yeyish kerak. O'shanda miya zo'r ishlab ketadi. Agar sizlar baliq olib yerishga rozi bo'lsanglar, mayli baliq olib beramiz. Kitob bo'ldi. Kelishdik. Sushi. Yaponlarning milliy ovqati. G'ij-g'ij fosfor. Endi sizlarga ham berardim-u, ertaga chempionat bor-da. Xohlasanglar beraman? Yo'q, o'zing yur, bemalol. Bo'pti, nonushaga ham bir amallab yetkazarman. Ko'rishamiz. Ertagacha. Diqqat, diqqat. Maktabimizda shaxmat bo'yicha sinflar aro o'tkazilayotgan musobaqa ishtirokchilarini alangali qutlaymiz. Ushbu musobaqa g'oliblari keyingi bosqichda tuman birinchiligi uchun bellashadilar. Barchaga omad yor bo'lsin, aziz bolajonlar. Shoh. Men beqqa. Yana shoh. Shoh va mat. O'yin tugadi. Keyingi bosqichga 6-chi va o'tdi. Qani davom etamiz. Eh, Doston. Shaxmatni yutish uchun kallada faqatgina fosfor emas, ozgina miya ham bo'lish kerak. Yig'ib yurgan pulimni berib o'tiribman. Bo'ldi, ketdim bolalar. Assalomu alaykum, assalom, o'tiringlar. Bolajonlar, tanishinglar. Bu yangi sinfdoshingiz E'zozaxon. Oldingi maktabida sinf sardori bo'lgan. Juda ham aqlli, aloqchi qiz. Raqs to'garagiga ham qatnashadi, qo'shiq ham aytadi, badiiy gimnastika bilan ham shug'ullanadi. To'g'rimi, E'zozaxon? To'g'ri. Yangi sinfdoshinglar bilan do'stlashib ketasizlar degan umiddaman. Xo'sh, bu yoqqa o'tirib olchi. Hozir hamma daftar kitobini ochadi. Yangi mavzuni yozamiz. Xo'sh, uyga vazifani belgilab olamiz. 56-mashq. Ustoz? Eslasam 56-mashqni bajarib bo'lgan ekanman. Ko'rdinglarmi, bolajonlar? Mana haqiqiy aloqa qanday bo'lish kerak. Tushundinglarmi? O'rnak olamiz bundan. Barakalla, o'tir E'zozaxon. Menda bir fikr bor. Bolalar, reja bunday. Dars tugagach yangi qizning yo'lini to'samiz. Daftarini olib, uy vazifasini ko'chirib olamiz. Agar daftarini bermasa-chi? Bermasa, tortib olamiz. Kelishdikmi? Kelishdik. O'rganlaring. Yura qolsan, Abar. Hozir ketyapman.
Şaşma. Ha, yol bo'lsin. Qayoqqa? İltimos, o'tkazvoringlar. Daftarni cho'z. Bermasam-chi? Bermasang, tortib olamiz. Bermayman. O. Ustozimiz bir narsani aytishni unutibdilar. Men o'zbek jang san'ati bo'yicha 9 karra respublika chempioniman. Ay, ko'rinib turibdi. Ana, oling qizim, osh bo'lsin. Rahmat. Juda xushmuomala ayol ekan. Ha bolam, muz qaymoq yegin kelyaptimi? Ha, lekin pulim yo'q-da. Vay. Men sendan pul olarmidim? Hazır. Mana senga qaymoqli muzqaymoq. Al. Rahmat. O! Ha? Nima qilyapsan? Hayosh narsa. Yong'olisi ham bor ekan. Ye, qara kim kelyapti? Professor janoblari-yu? Ha. O, professor janoblari. Nima? Biyoqqa. Nega? Biyoqqa sen-chi? Shu issiq kunda nima qilib popka ko'tarib yuribsan? Ingliz tili darsiga ketyapman. Ingliz tilini o'rganayotganmish. Nima? Ingliz tilini o'rgansang, senga tekinga muzqaymoq berarmidi? Bobom aytganlar, foydasi bor. Oh no, no. Mana, shokoladki. You don't understand me. No. Oh my god. Siz oldin yeb ko'ring. Tell me, where is Hasty Mom? Hasty Mom! Historical mask! No! Kremli, mana shokoladli! No, no, please! Oh my god! Do you need some help? Qiynalib ketdi bechora. What? Sir, do you need some help? Yeah! Please, can you tell me where Hasty Mom is? Yes. From here to the right, then forward. Yeah? Okay. Again to the right, then a bit forward, and turn to the left. Understand? Here is the Hasty Mom located. Oh! Okay. Thank you, my little brother. At all. Thank you. Ice cream. It's for you. Thank you very much. Very good. Okay, is this my happy dance is for you? Yes. Hala kalumba, chokalamba duba, shimolo kashika. Ooh! Thank you, ma'am. Baba might keller. Faydasi bor deb.
G'ayrat? Dars qilishni o'rniga yana o'yin o'ynayapsan o'g'lim? Hozir ochaman og'zingni qol, shuni o'ynab olay. Mana. Gapni ko'paytirma. Tez darsingni qil. Hey. O'qiyaptilarmi? Qani? Nima ekan bu? Voy. Iya. Nima bu? Undan ko'ra darsingni qilsang bo'lmaydimi? Ma, endi ingliz tilida imtihoning bor. Tayyorgarlik ko'r. Salom bolakay. Seni ajinayu mahluqotlar olamiga qiziqishingdan xabarimiz bor. Seni o'zim bilan olib ketgani keldim. Men bilan ketasanmi? Qaliki devomaki, siz bilan jon deb ketadimu, lekin ertaga ingliz tilidan oraliq nazoratchi bor edi. O'shanga bora olmasam kerak. Unda nima qilib o'tiribsan? Tur, darsingni qil. Hop. Dadasi, kechirasiz. He. Xo'sh. Ishonchli shekilmi? Kiydim klyos, chunti bosh, kiydim klyos, chunti bosh. Qani xaloyiq. Axir dars qilyapmiz-ku. Dastxat kerak bo'lsa, navbatga turinglar. Nima? Ustozim menga iste'dodim borligini aytdilar. Iste'dodni esa saqlash kerak. Mana, ko'rib qo'yinglar. Iste'dod shu. Qo'shiq kuylab mashhur bo'lishni istasang, bizning talovimiz aynan sen uchun. Ko'rikda qatnashim uchun repetitsiya qilyapman. Qani boringlar, chiqinglarga iste'dodni saqlashim kerak. Kiydim klyos, chunti bosh. Endi ishini ham qila olmayman. Men ham maketimni bitkaza olmasam kerak-ku. O, bitta fikr bor. Qanaqa? Kiydim klyos. Timur, senga xat keldi. Repetitsiyani ham belgi tepishdi. Nima ekan bu? Salom Temurbek.
Biz seni istedod şov ko'rik tanlovidan bezovta qilyapmiz. Eshitishimizcha sen qo'shiq kuylashda tengi yo'q, shovvoz xonanda ekansan. Afsuski hozir senga qo'shiq kuylash mumkin emas, chunki balog'at yoshdasan. Agar bu davrda shunday aytsang, ovozingni sindirib qo'yishing mumkin. Shu sababdan 2-3 yil tanaffus qilishni maslahat beramiz. Xafa bo'lmaysan degan umiddamiz. Hurmat bilan istedod shov ko'rik tanlovi hayati. Yes. Yana nima qilding, Timur? Insofing bormi o'zi? Ovozim sinib qolmasligi uchun 2-3 yil qo'shiq aytmasligim kerak ekan. Shuning uchun baraban chalishni o'rganibman. Nima? Axir iste'dodni sayqallash kerak-ku. Bolajonlar, bugungi mavzuni yozib olamiz. Qani, kitobinglarni ochinglar-chi? Meni diqqat bilan eshitinglar. Ye, Nodir, seni kitobing qani? Kitobim popkamga sig'madi. Voy. Shunday, katta popkaga bitta kitob sig'madimi, a? Bilasmi, ustoz, biz bog'chada olma yerdik. Qarang ustoz, tugmasini bossangiz chiroqlar yonadi. Voy, zo'r ekan-a. Menda qo'g'irchog'im bor. Mana mirabror, menda ham mashina bor. Menda esa Lego. Bo'ldi qilinglar. Qochinglar. Bo'ldi qilinglar dedim. Avvalgi bir kuni qayerda yotgan ekan. Qayiq boshqara olmayman. Hey. Hey. Nimaga shu paytgacha qo'ng'iroq chalmadilaring? Ana birinchi sinf o'qituvchisi bor-u, o'sha qo'ng'iroq chalmang deb iltimos qiluvdi. Shunga. Yo'q, shunaqa dedimi? Bu qanaqasi bo'ldi? Tushunmadim. Ey! Bu nimasi? Birinchi sinflarga dars berish juda ham og'ir ekan. Voy. Oddiy kara jadvalni bilmasang-a? Qanaqa bo'lasan o'zi? Maktabingdagi o'qituvchilaringdan gap eshitib charchab ketdim. Bir kara ikki. Ikki. Bir kara uch. Uch. Bir kara to'rt. To'rt. Bir kara besh. Dada, bilaman. Besh bo'ladi, besh. Besh bo'ladi, besh. A, hamma yo nimaga? Ikki, mana. Nimaga? Ikki. Xo'sh, endi ikki karaga o'tamiz. Ikki kara bir. Ikki. Ikki kara ikki. Ikki. Voy, o'g'lim. Ikkita ikki nechi bo'ladi? Sen aralashmang-a. Bilaman, oyi, ikki bo'ladi. Ikki. Kundaliging ham to'la ikki bo'ladi. Ikki. Menga qara, ertaga sen o'rtoqlaring bilan
aylangani bormoqchimiding? Ha? Bormaysan. Kara jadvalni yodlab, uyda o'tirasan. Televizor ko'rish ham yo'q. Tushundingmi? Yodla, darsingni qil. Baqirma bolaga. Nabiram bilan o'zim shug'ullanaman. Meni eshitmagan siz eshitarmi dada? Menga quloq solad. Ha, bolam. Ertaga istirohat bog'iga bormoqchimiding? Ha, sinfdoshlarim bilan aylangani bormoqchi edim. Ha, yaxshi. Puling bormi? Dadam beraman degandilar. Bermayman. Menga qara. Mana senga pul. Mana shu pulgacha ertaga istirohat bog'iga borib, mazza qilib aylanib kelgan, xo'pmi? Ye, buva. Ha, bu pul hech narsaga yetmaydi-ku. Ye, bu pulga ancha narsa beradi, bolam. Yo'l kiramni o'zini qarang. Uydan maktabga, maktabdan bog'ga, bog'dan uyga jami 3000 bo'ladi. Keyin tushlik qilishim kerak. Xo'sh. Bulochka 1000 so'm, sharbat esa 500 so'm. Hammasi 4500. Yo'q, lekin bu hali hammasi emas. Keyin istirohat bog'iga borganimizda, xo'sh, istirohat bog'idagi anu mashinalar bor-ku, bittasi 2000. Agar 5 marta uchsam 10000 bo'ladi. Jami 14500. Qolganiga uyga qaytayotganda saqich-paqich olarman. Buvajon, birato'lasiga 15000 bera qoling. Ha. Menga qara. Sen sanash bilmaydi deyatuvding. Ana, baloda bilyapti-ku. Qanaq qilib o'rgatishni bilish kerak. Yozinglar. Quyosh moviy tog'lar uzra nur sochar edi. Qaytaraman. Quyosh moviy tog'lar uzra. Mukim ustoz. Dars boshlanganiga yarim soat bo'ldi-yu. Qayerda yuribsan? Uxlab qolmas ustoz. Xo'p. To'g'ri gapirganing uchun bu safar kechiraman. Keyingi safar? Tushundim, ustoz. O'tir joyingga. Sinfda kim yo'q yana? Ahrorov yo'q. Tushunarli. Mumkinmi, ustoz? Yana uxlab qoldingmi, Ahrorov? Yo'q, bugun vaqtli turgandim. Oye, ketdim. Mayli, yaxshi bor-chi. Voy, popkan. Shuning uchun kech qoldim. Jim bolalar. Ahrorov. Jonga tegding. Yana bir marta kech qolsang, ota-onangni chaqirtiraman. Keyin o'zingni ko'r. Tushunding? Tushundim, ustoz. Jon ko'tar. Hmm.
kitap qani? Akrof, dars boshlanganiga yarim soat bo'ldi. Qayerda yuribsan? Mana bu ko'rib turganinglar bolajonlar odam miyasining maketi. O'zi miya bilasizlarmi nima? Vazifani bajaradi. Mana ko'zimiz ko'radi, quloqimiz eshitadi. Mana shularni hammasini harakatga keltirib boshqaradigan va ularga buyruq beradigan inson tanasidagi bosh organ miya bo'ladi. Mana bu esa yurak. Nima ekan? Yurak. Yurak mashinaqa duk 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 qilib urib turadi. Shundaylar mı? Tanamızdaki to'xtovsiz ishlaydigan yagona organ ham yurak hisoblanadi. U qonni butun tanaga bir maromda yetkazib beradi. Bularni hammasini bolajonlar 11 asr muqaddam buyuk bobo kalonimiz Ibn Sino aytib ketganlar. Tushunarlimi? Ha. Endi sizlarni bobo kalonimiz hayoti bilan tanishtiraman. Yura qoling. Ibn Sinoni Yevropada Avitsena deb atashgan. U har bir inson inson bo'lgani uchun ayrim qonun-qoidalarga rioya qilish kerakligini tushurgan va shundagina odamni hayvondan farq qilishni ta'kidlagan. Tushunarlimi? Bolalar, Ibn Sino tozalik sog'liqni garovi deb alohida e'tibor qaratgan. Kasalliklar inson tanasiga ko'rinmas mikroblar orqali yuqishini ham aytib o'tgan. Tishlarimiz vaqtidan oldin to'kilib ketmasligi uchun uni yuvib yurishimizni maslahat bergan. Bugun hamma tishini yuvganmi? Ha! Juda yaxshi. Ovqatdan oldin kim qo'lini yuvadi? Men! Juda soz. Endi aytinglar-chi, kim zalga kirayotgan paytda sholchaga oyog'ini artdi? Men! Ey yashanglar! Bobomiz Ibn Sino yana aytadilar ki, insonning eng yaxshi xususiyatlardan biri bu to'g'ri so'zlik. Men sizlarga aytsam, avvalambor ostonada sholcha yo'q. Voy! Abduvaliyev, yana darsga tayyormasmisan? Oddiyroq savol bering-da, ustoz. Kemiyaning poytaxtini men qayerdan bilaman? Kemiya emas, Keniya. Xo'p. Unda menga Kubani ko'rsat xaritadan. Abduvaliyev, Kuba Xitoy tomonida nima qiladi? Xaritani chap tarafidan qidir. Hozir o'ng tarafni o'rganib olay, ustoz. Dars qilsang bo'lmaydimi, a? Oddiygina Kubani topolmasang. Endi ustoz, u yerga bormasam, yo'lim tushmasa, mayli-da, amma xolam o'sha yerda yashashganda mehmonga borib turardim. Qayerdan bilay Kubangizni? Uyat, Abduvaliyev. O'tir joyinga. Ikki o'g'ling yomon bo'ldi, lekin hammani obdan kuldirding. To'g'risi ham-da, nuqul menga g'alati savol beradilar. Volga daryosi qaysi dengizga qo'shiladi? Kech qolamiz. Men buni qayerdan bilay? Xohlagan dengizga qo'shilsa kerak-da. Nima? Men unga xo'jayimmidim? To'g'ri aytasan. Mana marhamat. Rahmat. Osh bo'lsin. Qo'yaver. O'qituvchimizni o'zlari bilmasalar kerak. Shuning uchun sendan har doim so'raydilar. Google Maps'dan so'rasinlar undan ko'ra. Mas, qilma, choydan ich.
Rahmat. Choyingiz mazasi zo'r ekan. Gap yo'q. Ha? Zo'r bo'ladi-da. Axir Hindistondan olib kelingan. Ha, aytdim o'zim ham. Issiq qana ekan deb. Ovora bo'libsiz-da, opa. Mohir Xo'ja, ha? Koptagini tashlab futbol o'ynaymiz. Hozir. Rahmat, o'zingga ham tush birga o'ynaymiz. Hozir shapkam kevali. Mana endi maza qilamiz. Ha. Ikki guruhga bo'linamiz. Men Odil bilan, sen esa Mohir bilan o'ynaysan. Bo'pti, kelishdik. Nimaga u o'zicha kerilaveradi? Bilmaysanmi? Bilganda so'rardim. U butun mahallada meni hech kim aldiy olmaydi. Men aldiydigan odam bu dunyoga hal kelmagan deb maqtanib yuradi. Tushundingmi endi? Nima, uni rostdan ham hech kim aldiy olmaydimi? Qaydam og'ayni, ammo aldashganini eslamayman. Ko'ramiz. Voy! Ha, senga nima kerak? Eshitishimcha sen meni hech kim aldiy olmaydi, maqtanib yurganmisan? Maqtanganim yo'q, bor gap shu. Agar yoningga aldayoladigan odam olib kelsam-chi? Olib kelsa ko'ramiz. Bo'pti, kelishdik. Shu yerda tur, ketib qolmay. Olib kel, olib kel. Uy. Kechik juda ham chiroyli gol urdi. Ha, Ronaldochi, uni fintlari ham zo'r. Bo'lmagan gap. Yiq, qaranglar. Ha, Qodir, nima qilib o'tiribsan? Bittasini kutyapman. Kimni? Biz ham bilaylik. Ana, Sanjar bittasini olib kelaman deydi. O'shani kutib o'tiribman. Men Sanjarni ko'rdim-ku. Dadasi bilan bozorga ketdi, endi qaytib kelmasa kerak. Voy, meni aldabdi-da. Maqtanma, xo'roz, hunaring oz. Aha, battar bo'l. O'zgarib qoptimi? Yurishlar. Juda ham kekkayib ketgan. Voy, eshitmadinglarmi? Kecha maktabimizga yangi direktor keldi. Nima? O'sha direktor Abdulfayzni tog'asi ekan. Shunaqa. Voy, shunday ekan. Nasib bo'pti-yu. Eshitdilaringmi? Abdulfayzni tog'asi maktabimizga direktor bo'lib demish. Ha, aytishlaricha u tog'asining eng yaxshi ko'rgan jiyani ekan. Oh, mazza. Endi darslarga kirmasa ham bo'ladi. Bo'linglar, bo'linglar, kech qoldim. Assalomu alaykum ustoz. Alaykum assalom. Qayoqqa ketyapsan? Qo'ng'iroq chalindi-yu. Darsga kirmaysanmi? Direktorni oldiga. Tanaffusda kirasan direktorni yoniga. Oldimga tush. Tog'amdagi og'iz gapim bor edi. Darsni men siz boshlayvering. Voy. Abdulfayz, shoshma. Kundaligin yoningdami? Ha? Olchi. Hozir. Qani? Bunaqa. Mana? Ha. Men o'tgan darsda senga uch qo'yib beruvdim, to'g'rimi? Sal boshim og'rib turuvdi. Xafa bo'lmasan, ha? Mana o'shani hozir mana 5 qilamiz. Qara. Ana. Qale. Keyingi dars uchun ham 5 qo'yib qo'ya qolaman. Ana. Rahmat. Ha? Ey, tog'anga, tog'anga. Bu xotursida hech narsa dema. Xo'pmi? Faqat jitcha maqtab qo'y. Xo'p, maylimi? O'ylab ko'raman. O? Aha. Xo'p, xo'p, mayli. Hoy, hoy. Qayoqqa? Tush. Tog'am yonlardan chiqmagunimcha hech kimni kiritmang. Assalomu alaykum, tog'a. Maktabimizga direktor bo'libsiz deb eshitdim.
Lekin chi, direktor bo'lganingiz yaxshi bo'pti-da. Chunki oldingi direktorimiz-chi, juda ham qattiq qo'l edi. Nafas olishga ham bermasdi. Qalay siz o'zingiz? Uzr. Isming nima? To'g'ri tanimayapsizmi? Ism familiyang nima dedim? Abdullayev Abdulfayz. Qaysi sinfda o'qiysan? 4B-da. 4B. Menimcha sizlarda hozir ona tili darsi bo'lish kerak. Ha? Nega dars istamasan? Sizni ko'rgani keldim. Nima? Men senga hayvonot bog'idagi maymunmanmi? Meni ko'rgani kelasan. Yo'q, tog'a. Ho, men seni hech qanaqangi tog'apog'ang emasman. Men mana shu maktabni direktori Alisher Akbarov bo'laman. Sen shu maktabni o'quvchisisan. Bu birinchi masala. Ana endi ikkinchi masalaga o'tamiz. Meni xonamga kiring. Mumkinmi? Eshitaman, Alisher Akbarovich. Menga qarang. 4B sinfda o'qiydigan Abdullayev Abdulfayzni zudlik bilan ota-onasini chaqirtiring. Darsdan qochgani uchun. O'zini esa maktab oshxonasiga bir haftalik navbatchilikka qo'ying. Agar shu ish yana takrorlanadigan bo'lsa, sharmandalar taxtasiga katta qilib rasmini ilib qo'ying. Tushunarlimi? Tushunarli, xo'p bo'ladi. Bajaring. Endi 3-chi masalaga o'tamiz. Maktab o'quvchilari orasida direktor meni tog'am degan bema'ni gaplarni tarqatadigan bo'lsang, jazoing bundan ham qattiqroq bo'ladi. Axir rostdan ham tog'amsiz-ku, o'tgan hafta tug'ilgan kunimga kofta sovg'a qildingiz. Buning ishga aloqasi yo'q. Men mana shu maktabni direktori bo'laman. Sen esa o'quvchisan. Demak, meni aytganim aytgan, deganim degan bo'ladi. Tushunarlimi? Agar 5 daqiqadan keyin ona tili darsida bo'lmasang, maktabdan badarg'a qilinasan. Tushundingmi? Xuddi shunday. Bor. Alo. Aka? Ha, singlim, menman. Tinchlikmi? Ana endi bu yog'iga tog'asi direktor, bolam taltayib ketadi deb xavotir olmasang ham bo'ladi. Gaplashdingizmi? Ha. Tog'ajiyan kelishib oldik. Baraka toping aka. Rahmat. Yaxshi o'tiringlar. Keling uyga. Xo'p.
O sevinç. Salom men Instagramdagi muxlislarim. Biz hozir do'stim Nodir bilan jahon rekordini qo'yishga tayyorlanyapmiz. U hozir mana shu zinadan pastga tushib beradi. Balki kerak emasdir-a? Muncha qo'rqasan? Boshla. Yiqilgani yomon bo'ldi-yu, lekin videomiz Instagramda 1000 like oldi. Mashhursan endi. Hoş, zumraşalar. Miye çay kalgan? Gap bunday polvon. Endi tuzalguningcha mana shu yerda davolanasan. Ye, ta'til nima bo'ladi? Ta'tilmi? Ta'tilni biz bilan o'tkazasan. Xayrtaga o'rtog'im bilan Orimgohga bormoqchi edik. Ha, shunaqa niyating bor ekan. Oldini o'rganib, keyin minmaysanmi velosipedingni? Xafa bo'lma do'stim. Orimgohga borsam, o'zim senga rasmlarni tashlayman Telegramda. Ha, mayli. Tuzalganimdan keyin birga bassenga qatnarmiz. Qanaqa bassen? Endi yoz tugaguncha faqat vannada cho'milasan. Voy! Dadam olib bergan cho'milish kiyim nima bo'ladi? Tashlab yuboramanmi? Kiyimini menga bersang, oromgohga olib ketaman. Bekor yotmaydi. Yoz tugashi bilan qaytarib olib keberaman. Uf. Ye, tug'ilgan kunchi? Zilonan tug'ilgan kuniga borsam bo'ladimi? Hech qachon. Ko'chaga chiqishga umuman ruxsat yo'q. Men axir sovg'a olib qo'ygandim. Tortga ham buyurtma berib qo'ygandim. Siqilma, sovg'ingni bersang o'zim olib beraman. Tortni esa ikki hissa qilib seni o'rningga yemayman. Doktor amaki, do'stim velosiped hayda oladimi? Do'sti endi velosipedni kengi yozgacha omborxonaga berkitib qo'yishi kerak. Tushunarlimi? Voy voy voy, hali uni bir marta ham uchmadim-ku. Zaxonada tursa zanglab ketadi-yu. Doktor amakiga gap qaytarib bo'lmaydi. Agar velosipedim eskirib qolmasin desang, mayli, men haydab turaman. Zanglab qolmaslik uchun. Qisqasi oromgohdan qaytsam, albatta seni ko'rgani kelib ketaman. Rostdanmi? Bo'lmasam-chi, biz axir do'stmiz-ku. Rahmat o'rtoq. Velosipedni hozir olib ketishim mumkin. Tashqarida turibdi. Yo'q, rahmat. What's up? Do'sting ja mehribon-ku, ha? Ha, u mening yaqin do'stim. Sen ham rosa saxiy ekansan. Endi usiz zerikib qolmaysanmi? Yo'q, endi birga ta'tilni o'tkazamiz. Qayerda? Shu yerda, kasalxonada. Qanaqasiga? Men unga velosipedimni to'rimiz ishlamasligini aytmadim. A? Voy, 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 qot, qot. Voy, voy. Ay, voy ona. Hamshira, yana bitta joy tayyorlang. Tazalingni berib qo'yaman. Endi qilinglar. Bitta ursam boru. O'ng ketta qo'ling kega uchib ketasan, xo'pmi? Qancha bilasanmi? Qayoqqa? Uchasan. Qayoqqa? Ko'zimiz ko'chib ketasan. Voy, ko'zirma. Ha, men ishtaga ishonmayman. Tep, kel sinab ko'ramiz. O'zingdan ko'rma, tebe. Tepib olaymi? Tep, tep. Yo'q, bo'lmaydi, tepmayman. Agar hozir tepsam, ko'zimiz ko'chadi-da. Kosmonavt bo'lib maqtanib yuradi. Kim bizni ko'zimizni ochirni qo'yadi? To'g'ri, kakiyon sendan kuch mumkin. Lofurma. Biz astrashimiz kerak. Seni maqtanch oladan qo'shmasa. Bolalar jingalak kelyapti, o'tirib olinglar.
Bir daftar mı? Hürmet. Assalomu alaykum. Va aleykum assalom. O'tiringlar. Xo'sh. Bugun oraliq nazorati bo'yicha. Qarab turgan, birinchi bo'lib meni chaqiradilar. Javob beradi. Mana ko'rasan. Kim ekan? Turdi qulib. Men? Qani? Doskaga chiqing-chi. Aytdim-ku. Bu nima? O'zingiz bilasiz-ku, ustoz. Men sizni o'z og'zingizdan eshitmoqchiman. Nazorat ishi. Nazorat ishi? Uyalmaysanmi, turdi qulib? A? Uyalmaysanmi? Yana oydindan ko'chirdingmi? Shunaqa ham bo'ladimi? Mana qara. Mana, bir xil. Bir xil. Sen ham boshqa bolalarga o'xshab o'qisang, odam bo'lsang, biron yering kamayib qoladimi, turdi qulib? Ustoz, asabiz chiqqandan foydasi yo'q. Asabiz chiqurganidan sochingiz ham to'kilib ketar ekan. Kitob o'qiganman. O'qiganimish. O'qiganimish. O'qisang baloni ham bilasan, lekin sen dangasasan. Dangasa emasman, ustoz. Dangasasan. Ulagar, agar ko'chirmachilik darsi bo'lganda, har doim a'lo baholar olardim. Kulmang, ustoz. Ko'chirmachilik oson ish deb o'ylaysizmi? Ha, bu ko'chirmachilikni nimasi qiyin ekan? Qani bir tushuntiring-chi? Ustoz, bilmaysiz-da. Har kuni oydinni qoshqovog'iga qarab yurish o'zimni ham jonim ketib ketdi. Oydinni qoshqovog'iga? Tushunmadim. Nima? U ishlarni shundoq men o'sha ko'chirib oldi beradi deb o'ylaysizmi? Buning uchun men bilasizmi qancha ishlar qilishim kerak? Nima ishlar qilasan? Uni uyiga borib, ko'chalarni supurib, keyinchi idish-tovonlarni yuvib, ukkalariga qarab, hattoki dazmol ham urib berishim kerak. Afarin. Barakalla turdi qulib. Kim nima desa desin, lekin senga nisbatan hurmatim oshdi. Ha? Bahoying 5. 5 bahoying. Shuncha mehnat qilgan bolaga 2 qo'yish to'g'rimi, bolalar? Noto'g'ri. Nima dedinglar? 5 bahoying. Mana, hozirda chiroyli qilib qo'yib qo'yaman. Chaqma-chaqar. Hammani oldida sharmanda qilding-ku. Endi bironta fanlar ham ko'chirishga bermayman. Sotqin. Turdi qulib. Endi nima qilasiz? Xavotir olmang, ustoz. Qo'shin sinfda oydindan amalochi qiz bor. O'shandan iltimos qilaman. Odamlar u odamlar, g'animatdan bu damlar. Ko'ringmaslik tomosha. Zumrasha, zumrasha, zumrasha. Odamlar u odamlar, g'animatdan bu damlar. Ko'ringmaslik tomosha. Zumrasha, zumrasha, zumrasha. Zumrasha. Ko'ringmaslik zumrasha. Shunaqa bo'lishini bilardim. Dushanba o'zi omadsiz kun. Nuqul omadim chopaydi. Bu nima deganing? Nimaligini bilmadim-ku. Lekin dushanba omadsiz kun. Nuqul qarasak qilib tushaman. Kiyimim yirtiladi. Kundaligim uyda qolib ketadi. Mana bugun ham ruchkam yo'qolib qoldi. Yaxshilab qarachi. Turgandir. 3 martalab qaradim. Yo'q. Balkim oshxonada qolib ketgandir. Yangimidi? Ha, buvim sovg'a qiluvdilar. Filsagidan ishlangan.
Yatırak da hoşlardan bor edi. Eğer oşxonada yo'qotgan bo'lsang, kel, e'lon yozamiz. Qanaqa e'lon? Oddiy e'londa. Ko'chada ustunlarga ilib ketishadi-ku. Mushukcha yo'qoldi. Sapsariq, dumi yo'l-yo'l, ko'zi yashil. Kim topib olsa, falonchi odamga qaytarib bersin. Mukofoti bor. Sen esa ruchkang haqida e'lon yoz. Hazillashyapsanmi? Yo'q. Ma, meni ruchkamni olginda yoz. Balki kimdir topib olgandir. Qaytarib berar. Ana, ketdik. Xo'sh, bolajonlar. İki varak qog'oz, ruchkalarni olamiz. Bugün mustaqil ish. Murodov Bahromdan tashqari. Nega ustoz? Birinchidan, yozishga ruchkang yo'q. Ikkinchidan, bugungi mustaqil ishni yozib bo'lding. Mana, tekshirib chiqdim. Aytganib kudushan bo'lmasiz kun deb. Mana, oy qorot yetamigan, yetamisa. Mana, ol. Ha, shoshmay. Ay, o'tma. Uyga bora qolaylik. Ertaga ona tildan oraliq nazorat bor. Shu ham muammo. O'tir, uyga borib dars qilmasang, yana ikki olamiz. Ana senga muammo. Men bir zo'r yo'lni bilaman. Anti oraliq nazorat. Mahsulot sertifikatlangan. Xizmatlar litsenziyaga ega. U ispas, shamollab qolasan-u. O'zingchay ispas. Hammangiz shunisi kerak-da. Ertaga azgina tomog'im og'rib isnom chiqsa, oyijonim maktabga yubormaydilar. Qarabsanki, oraliq nazoratdan qutulaman. Voy ayyori! Voy bu. Issig'ing 39 bo'lib ketibdi-ku. Bugun maktabga bormaysan endi. Ustozingga o'zim qo'ng'iroq qilaman. Lekin oldin ukol qilamiz. Tayyor musan? Ay! Alo, Davron, yaxshimisan? Tomog'im og'rib qoldi, sherik. Seni deb sirkka ham bora olmadim. Menga ham oyim ukol qildilar. Ey, anti nazoratin qursin, jinni. O'zing jinnisan. Ishlar qalay? Chidasa bo'ladi. Eng asosiysi oraliq nazoratdan qutuldik-ku. Ha, to'g'ri aytasan. Davron, Botir, tuzalib qoldinglarmi? Ha, rahmat ustoz. Ancha yaxshi bo'lib qoldik. Juda yaxshi. Bolalar, yangi mavzuni daftarimizga ko'chiramiz. Botir bilan Davron esa ikki varaq qog'oz olsin. Voy, nega ustoz? Kasal bo'lganingizda biz oraliq nazorat yozgandik. Shuni topshirasizlar. Aa? Hmm. Bo'lmasam, men sizlarga qanday qilib chorak baho chiqaraman? Kelishdikmi? Kelishdik. Ey, o'rgildim sendagi anti nazoratchini. Thank you.
Roman mı? Yok. Biron bir qiziqarli qissa bo'lsa kerak-a? Ha, juda ham qiziqarli. Sarguzashtmi? Yo'q. Fantastikadir. Yo'q. Unda qaysi kitob qidiryapsan? Bekitgan pulimni qidiraman, buva, pulimni. Ha, men senga necha marta aytdim, kitob o'qigan bola boy bo'ladi deb. Ana singling kechadan bir shokolad yeydi. Seni kitabını okup koygen yok şeydi. İyi. O sevinç. Tongi selfi. Hammaga xayrli kun. Hammaga yoqimli ishtaha. Pazanda Malika xon. Xolajon, yaxshimisiz? Rahmat, shoshib turibman bolam. Axir bugun selfi tushmadik-ku. Uf, selfing ham bor bo'lsin-a. Instagramdagi muxlislarni xafa qilish yaxshi ish emas. Qani xolajon, lavingiz cho'chitiring-chi. Men va Halima xola. Like'lar uchun rahmat. Qani bolalar, hamma diqqat bilan yozsin. Bugungi mavzu Chingizxon bosqini. 13-chi asrda O'rta Osiyodagi siyosiy vaziyat. Xo'sh. Ana endi o'tgan mavzuni gapirib berish uchun doskaga xo'sh. Ha, Yunusova. Mayli, chiqa qol. Voy, ustoz, haligi men. Qo'lingni ko'tardingmi, chiqqin-da? Xo'sh, Yunusova. Chingizxon qayerni birinchi bo'lib bosib olgan ekan? Uzr, ustoz, tayyormas edim. Ha, shunaqa degin. Afsus, o'sha paytda Instagram bo'lmagan ekan-da. Bo'lganida, men bugun xo'jandni bosib oldim, selfi deb yozib qo'ygan bo'lardi Chingizxon ham. Ikki bahoying. Shoshma. Mana o'sha. Men ham Instagramga joylab qo'yaman. Ertalabdan birinchi ikki. Biz ketdik, kechroq qaytamiz, dada. Yaxshi borib kelinglar. Xayr. Uxlatishdan oldin Sevaraga ertak o'qib bering, dada. Kitob tokchada turibdi. Ertakmi? Qotiraman. Yur qizim. Hop. Xo'sh. Senga qaysi ertakni bugun o'qib bersam ekan, ha? Ha, mana. Yalmog'iz kampir haqida ertak. Bir bor ekan, bir yo'q ekan.
qadim zamonda yalmog'iz kampir bo'lgan ekan. Uning tirnoqlari uzun, tishlari o'tkir ekan. Yuzlarini esa ajin qoplagan ekan. Bubujon, buncha qo'rqinchli yurtak, bunaqa uxlamayman-ku. Mayli, mayli. Yalmog'iz kampir unchalik qunigan emas ekan. Keyin yuzlarini ham ajin qoplamagan ekan. Tırnaqları hem, tışları hem ortaçı eken. Ama o, adam oraken. Ormanda adaşıp kalan paralarını uçlap, ularını yereken. Babacan, cüdem korkup git yapman. Ha, buldu, buldu. Yalma kız, kempir, balalarını yemez eken. O ormandaki harkıl hayvanlarını, kıyan, bursuk, kuşlarını yereken. Vay. Bechora qushchalar, ularda nima ayb? Yalmog'iz kampir o'txo'r ekan. U umuman go'sh yemas ekan. Haligi o'rmondagi har xil meva-chevalarni yig'ib, nim-nim ko'k somsa qilib yerkan. Kunlardan bir kuni qo'shni qishloqdagi bir qizcha o'rmonda adashib qoldi. Chunki izlasa ham uyiga yo'lni topa olmadi. Quyosh botibdi. O'rmonni tun zulmat qoplabdi. Bechora qizcha. Yarim kechadi-yu, endi u qanaqa qilib uyini topadi? Ha bo'pti. Bir bor ekan, bir yo'q ekan, hamma to'q ekan. Qadim zamonda bir yalmog'iz kampir yashagan ekan. Umuman olganda unchalik kampir ham emas ekan. 30-35 yoshli chiroyli uy bekasi ekan. U umuman go'sh yemas ekan. O'rmondagi har xil meva-chevalarni terib, to'rt qilib o'shani yerkan. Qo'shni qishloqda esa bir qiz yashagan ekan. U hech qachon o'rmonga kirib adashmagan ekan. Quyosh botmasdan kirar ekan, yana quyosh botmasdan chiqib ketar ekan. Xo'sh, xullas kalom, kampir ham, qizcha ham uzoq umr ko'rib, baxtli hayot kechirishgan ekan. Shu bilan ertagimiz tamom. Bo'ldimi? Hmm? Juda ham zerikarlik-ku. Bobojon, siz umuman erkak aytishni bilmas ekansiz. Erta kechi yo'q. Biroz xulasam xulabman. Yurganmisiz birga oy bilan oqshom paytda ko'm-ko'k o'rmonda maysalarga shabnam qo'nganda shunday yaxshi tinch bo'lar ekan. Shitir-shitir o'ynar shabada barglar musiqasi bir shirin. Havo go'yo tiniq sof bo'di, ko'ngil sezar hayotning sirin. Men mast bo'lib qoldim bu kecha, sil o'pkamni ancha yayratdim. Uxlamasdan to'tong otguncha dilginamni rosa sayratdim. Barakalla Nozimjonova, o'tir, 5. Endi doskaga. Xo'sh. Iye. Assalomu alaykum ustoz. Yaxshimisiz? Voy. Qodirov, nimaga darsga kech qolib kelding? Ustoz, biroz kechiksam kechikmanda. Axir o'zi aytdingiz-ku, bilim olishni erta kechi yo'q deb. To'g'rimi? Farruh, oldin darsingni qilmaysanmi, bolam? Kinoni ko'r bo'l, oyi. Ha, kino tugaguncha kech bo'lib ketadi-yu, soatga qaragin. Mayli de, oyijon. Axir o'zi aytdingiz-ku, bilim olishni erta kechi yo'q deb. To'g'rimi? To'g'ri. Hey. Dars kim qiladi? Kech bo'lib qoldi-yu. Dadajon, mashoyxlar aytgan ekan, bilim olishni erta kechib bo'lmaydi deb. Voy. Yana ozgina o'ynib olay. Aqlli. Hm.
Bir, iki, üç. Farukjon, tezda yuz qo'lingni yuv. Dars qilamiz, Qodirov. Dars? Albatta. Yarim kecha soat 3 da, ya? Ha? Nima qildi? A, o'zing aytgansan-u, bilim olishi erta kecha bo'lmaydi deb, a? To'g'rimi? To'g'ri. Kechirasiz, ikkinchi avtobus shu yerdan yuradimi? Hojasi yo'q, buvam eshitmaydilar. Voy, nimaga eshitmaydilar? Qolmayapsizmi, mushuk tinayotdi. Ha. Bilasmi nima uchun? Nima uchun? Biz olamizmasligi uchun. Voy, bechoragina. Bozo qilibga boshqa odam yo'q. Qo'y, xafa bo'lma. Ma, ishla. Rahmat. Xohlasang, men senga suhbatdosh bo'laman. Opa, nega ko'zingni taqasiz? Shunchaki, o'zim. Ko'zaridimi? Ba'zida. Nimaga o'riydi? Ba'zan shu kitob o'qisam og'riydi-da. Ko'p kitob o'qsa ko'zaridimi? Nimaga bo'lmasa kattalar? To'n kichkinaga ko'p kitob o'qish kerak deyshadi. Ha, ko'p o'qisang, aqling ko'payadi. Ko'z olsa, aqli ko'payadimi? Nima desam ekan? Endi hammada har xil. Kelasiz, ko'p o'qigansiz. Aqlingiz ko'pmi? Bilmadim. Ko'p bo'lsa kerak. Mening jumla emas. Nimaga? Vamachlarcha odam aqlli bo'lsa, soch to'kalar ekan. Mana qarang. Ha. Siz sochingiz ko'p. Odamning aqlliligi sochiga bog'liq emas. Bo'lmasa nimaga bog'liq? Ko'z olgangami? Bilasanmi? Soch to'kilmasdan ham, ko'z og'rimasdan ham aqlli bo'lish mumkin. Naqada men ham aqlli ekanman-da. Balki faqat hali kichkinasanda. Aql yoshda emas, boshda jishat-ku. To'g'ri. Hozir ko'p o'qisang, katta bo'lganingda yanada aqlliroq bo'lasan. Kim mehan ko'zini taqamanmi? Yo'q. Aqlli bo'lish uchun ko'zoynak taqish shart emas. Uni nimaga ko'zini taqgansiz? Boy aytdim-ku, ko'zim og'rib turadi deb. Nimaga o'riydi? Feel the pain of my heart.